Gambit Films Mahsulata. Yordam biri. Yordam. Yordam biriler. Yakta. Yordam biriler. Ehtiyat bol. Hamma joyni qara. Ortimdan yurib. Bu yerda odam bor ekan. Uni tezroq tashqariga olib chiqish kerak. Tezroq bo'l. Ana shunday. Ketdik. Yo'lni bo'shating. Tibbiy yordam ko'rsating tezroq. Qani? Meni bolam. Meni bolam qani? Ushlang uni. Tezroq, tezroq. Yo'q. Kapitan, u yerdagi gaz quvuri yorilib ketdi. U yer juda xavfli. Qo'y yubor meni. Teo! Norasidani tashlab ketolmaymiz. Qani ketdik? Ehtiyot bo'linglar. To'xta! Ortimdan yuring. Topdim! Thank you.
O't o'chiruvchilar yong'inda halok bo'lishdi. Shart emas. Hammas joyda. Benji. Tushundim. La'nat. Davom. Ричард Тилли, Троян Оте. Eshitaman. Izimizga tushdi. Tezda aeroportga yetib keldi. Nima? Shoshilsang-chi, bo'l. Sam. MTEC kompaniyasining tizimi o'ta mustahkam deyishadi. Ammo sen
So'nggi 6 oyda uni 3 marta buzib kirding. Juda qimmatli ma'lumotlarni o'g'irlading. O'ta maxfiy ma'lumotlarni. Bunday nozik ishga ma'lumotlar qayerda saqlanishini aniq bilgan odamgina qo'l ura oladi. Bu esa sen. Shunday ekan. Seni kim yolladi? Shifrni o'qish. Inson tanasi yonayotganida nima bo'lishini bilasanmi? Bilasanmi? Birinchi bo'lib mushaklar eriy boshlaydi. Keyin navbat asab tolalariga yetib keladi. Bu azobni tasavvur qilish qiyin. Miya shokka tushib, yurak to'xtaydi. Qarabsanki, bir necha soniyada bir tutam kulga aylanasan. Gapirasam. Yechay. Hierdie goed hou daai skop weg. Jy voel alles. En die beste deel is ons kan dit oor en oor en oor doen. Solank as wat dit vat tot jy begin praat. Iltimos un deqilma. O'tina mani valvarmarix Mikel. Mikel. Yo'q, qo'yvor. Qo'yvor. Iltimosan. Quloqsan. Ochiqchasiga gaplashib olsak, xo'pmi? Har qanday holatda sen bu yerdan tirik chiqmaysan. Tushunyapsanmi? Yana bir vraag is: Hoeveel pyn is jy bereid? Om deur te gaan voor jy doodgaan. Hè? Okay. Hey, Samuel Isaacs. Ha, Samuel Isaacs. 90-ci yillarda MTech-da ishlagan. Yoburgda tadqiqot ishlari bilan shug'ullangan. U hozir qayerda? Anchadan buyon qidirayotgandik, iziga tushganmiz. Ernest, men uni allaqachon tutgansiz deb o'ylagandim. U ko'p narsa biladimi? Ancha. Buning ahamiyati yo'q. Baribir foydalana olmaydi. Wes, tezroq harakat qil. Maktabga kech qolasan. Menga baribir. Pulni o'zingiz berib qo'yaversangiz-chi? Pulni men bermayapman. Bilasan-ku. Oyjon, tish farishtasi afsona ekanligini bilaman. Kim aytdi senga? Hamma biladi. Aytgan-chi, o'tgan kuni u qayerda edi? Bugun kelib qolar. Ishonmayman. Farishta haqiqiy bo'lganida ko'proq pul berish kerak edi. Bu pulga nima ham olish mumkin? To'g'rimi? Nima? Tish farishtasi qizg'anchiq demoqchimisan? Yo'q, farishta emas siz. Wesley, bor, tishlaringni yuv. Tozaladim. Yana boshlayapsanmi, Angie? Buni tejamasak bo'lmaydi. Yaxshi o'qi, o'g'lim. Menga ishonavering. Bilaman.
Senga ishonaman. O'zimni aqlliyim. Yaxshi bor. Yuvinayotganingda kim kelganini bilasanmi? Tish farishtasi. Mana buni ol. Hammasini ishlatib olma. Va'da bera olmayman. Yura qol. Teo. Omad tilayman. Rahmat. Кейп Таун markaziy o't o'chirish stansiyasi. Tushundim. Xo'p. Kiring. Eddi, senga o'zim qaytib chiqaman. Тео Абрамс. Ko'rinishing ajoyib. Semirib ketibsan. O'z olmayapman. Sog'intirib yubording-ku. Men ham sog'indim, do'stim. Men siz ham yaxshi o'tilayotgan ko'rinasan. Qo'ysang-chi. Hozirgina ikkitasi shaharga otinayotganini ko'rdim. Ha, tog'da yong'in bo'libdi. Qo'shimcha yordam kerak ekan. Yigitlar bilan ko'rishdingmi? Ha. Ishlaring qalay? Yaxshi desa ham bo'ladi. Aytganlaringdek, dam oldim. Ishga qaytishga tayyorman. Ruxshunosning ruxsatisiz hech narsa qila olmayman. Nimalar deyapsan, Moses? Ruxshunos shart emas. Xuruj takrorlanyaptimi? Yaxshiman. Engineering fikricha? Senga noxush xabarim bor. U nima ham derdi? O'rningga boshqa xodim topishni buyurishdi. Muolajalardan bosh tortayotganingni rahbar eshitibdi. Behudaga vaqt yo'qotishni istamayman. G'ururni chetga surib tur. Nechta hayotiy misol keltiray senga. Muhtoj paytda kerakli yordamni olish o'rniga o'z hayoting parchalanishini tomosha qilishni afzal ko'rasanmi? Nega qochyapsan? Bu nima bilan tugashini tasavvur qilib ko'r. O'zing aytayotgandek, ahvoling yaxshi bo'lsa, shifokor ruxsatnomasini olib kel. Deo. Boshqalarga yordam berish oson emas. Zimmamizga fuqarolik mas'uliyatini olganmiz. Sen o'zingni o'ylamas ekansan, qanday qilib men yoki boshqalar senga yordam bersin? Ko'rishganimdan xursandman. Shef. Eshitaman, Angela Abrams. Alo. Тео Абрамсни мумкинми? Кечирасиз, у қол телефонини уйда қолдириб кетибди. Нима деб қўяй? Қачон қайтади? Аниқ билмайман. Гапингизни етказиб қўйишим мумкин. Эшитяпсизми? Кейп Атлантикда журналистмисиз? Ха, шунақа. Сизни танимадим. Мени танимайсиз. Эрингиз билан боғлиқ бир муҳим маълумотим бор. Нима бўлди унга? Unga sizni yordamingiz kerak. Uchrashib gaplashib olishimiz lozim. Bu juda muhim. Unda menga emailingiz va manzilingizni yuboring. Vaqt juda kam. Menga ishonavering. Soat 11 da Ederlidagi Pirsda kutaman. Bir o'zingiz keling, kelishdikmi? Eringizning hayoti xavf ostida. Axir kimligingizni aytmadingiz. Aloqaga chiqqaningizdan xursandman. Aslida qabul qilganingiz uchun men rahmat deyishim kerak, doktor. Ahvollaringiz qalay? Uydagilaringiz yaxshimi?
Nima deyishga ham hayronman. O'tgan safar ahvolingiz juda yomon edi. O'sha kungi yong'indan keyin hayotingizda ma'no qolmaganini aytgandingiz. Esingizdami? Hammasi esimda. Shuni deb ishimdan ham ayrildim. Hali ham shu fikrdamisiz? O'zingiz nima deb o'ylaysiz? Ancha yaxshisiz. Qabulimga kelganingizdan bag'oyat xursandman. Muolajamiz esingizdami, Teo? Kompyuter miyangizga ong osti xotiralarni qo'zg'atuvchi signallarni yuboradi. Esladingizmi? Hamma ishni sensor bajaradi. Shunchaki o'zingizni bosh qo'ying. Kelishdik. Yordam bering. Norasidan tashlab ketolmaymiz. Qani ketdik. Ehtiyot bo'linglar. Teo, tinchlaning. Chuqur-chuqur nafas oling. Men shu yerdaman. Hammasi joyida. Siz ruhiy tushkunlikdan chiqishingiz kerak. Vaqt o'tishi bilan miyangiz o'ta ta'sirchanlikni kamaytiradi. Shundagina biz kutilgan natijaga erishamiz. Siz qarshilik qilsangiz hech narsaga erisha olmaymiz. Birgalikda ishlasakkina natija bo'ladi. Men ketishim kerak. Pier maydoni. Ortimdan yuring. Janob, bu kabi maxfiy ishlarga xushim yo'q. Oilamga tahdidlaringiz bilan. Quloq soling, Angela. Ishonavering. Eringiz meni yordamimga muhtoj. Menga esa faqat siz yordam bera olasiz. O'tiring. O'tiring dedim. Kimsiz o'zi? Senman. Maqsadga o'tsak. Menda hukumatga tegishli maxfiy ma'lumot bor. Hukumatning fitnasi bo'yicha. MTechni bilasizmi? Harbiy kompaniya ishimi? Bu siz o'ylaganchalik oddiy ish emas. Qotillik, qoyillik va hokazo. Ular meni tutish uchun hamma narsaga tayyor. Chunki menda dalillar bor. Va men boshqa kutolmayman. Bu yerda gaplashmaganimiz ma'qul. Bu juda xavfli. Yaqin qoldimi? Yetib keldik. Ularni ko'zdan qochirma. Tushuntiribroq gapiring. Erimning hayoti xavf ostida dedingiz. Ha, bir paytlar tadqiqotlar ishi bo'yicha MTech ishlaganman. 2 yilda qanday ishlarni guvoh bo'lmadim deysiz. Ular o'z tinchligi uchun istalgan ishni qilishga tayyor. Qotillik, biologik qurol va o'ta xavfli texnologiyalarni nazarda tutganman. Qolganini bilmay qo'ya qoling. 14 yildan beri ularni fosh qilish harakatidaman, lekin ular doim ustun keladi. Kuni kecha sherigimni ham o'ldirishdi. Nima? U menga maxfiy hujjatlarni topishda yordam berardi. Oxirgi ko'rishganimizda menga Afrikadagi turli odamlarning har biri haqida to'liq ma'lumot kiritilgan ro'yxatni bergandi. Ularni bir umumiy jihat bog'lab turadi. Qamoq yo o'lim. Ro'yxatda sizning yeringiz ham bor edi. Ont ichib aytaman, o'z ko'zim bilan ko'rdim. Vaqtimiz siq. Ana u qora mashinani ko'ryapsizmi? Ular meni qidirishyapti. Eringizning bu ishga nima aloqasi borligi menga qorong'i, lekin ro'yxatda Cape Town'dan 11 kishi bor. Ulardan biri eringiz. Boshqalar bilan bog'lanishga harakat qildim. Ikkitasi qamoqda, uchtasi o'lgan, qolganlari g'oyib bo'lgan. Ular eringizni ham yo'q qilishmoqchi. Hozircha sababini bilmayman. Menga ishoning.
Dada. U esa hali ham uxlamadimi? Oyim qayerda? Oying tez orada kelib qoladi. Sen joyingga borib uxlay qol. Xo'pmi? Qani. Yaxshi dam ol. Salom. Siz Anjela Abramsga qo'ng'iroq qildingiz. Xabar qoldiring, qaytib qo'ng'iroq qilaman. Anjela, bu menman. Qayerdasan? Xavotirlanyapman. Kech bo'lib qoldi. Qo'rqib ketdim. Qayerlarda yuribsan, Angie? Salom, Teo. Salom. Qayerda eding? Muhim ishlarim bor edi. Senga kuni bilan qo'ng'iroq qildim. O'z xotinim qo'ng'iroqlarimga javob bermasa. Angie. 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 Nega jimsan? Wesley qani? Wesley allaqachon uxlab bo'ldi. Gapir, qayerda eding? Sendan so'rayapman, Angie. Qutiga nima solding? Angie. Keling. Bilasizmi, bugun bir kishi sizga qo'ng'iroq qildi. U hayotingiz xavf ostida ekanini aytdi. Nima? U menga uchrashishni taklif qildi. Men bordim. To'xta. Kim ekan u? Ismi nima? Sam. Samuel Isaacs. U oldin MTEC'da ishlagan. Samuel? MTEC nima? Mudofaa vazirligi pudratchisi. Sam menga faylni ko'rsatdi. O'sha MTEC'ni faylida siz haqingizda to'liq ma'lumot bor. Xo'sh, qanaqa ma'lumot? Sizni hayotingiz, biz, xullas, hamma narsa. O'sha sahifani barcha ma'lumotlari MTEC'ga tegishli. Nima deyotganingni tushunmayapman. O'zim ham tushunishga harakat qilyapman. O'sha faylda 463 kishi haqida ma'lumot bor. U odamlarni bari har xil joylardan, faqat bir umumiyligi bor. Qanday umumiylik? Ularni deyarli yarmi yoki o'lgan, yoki qamoqda. Xo'sh. Nima uchun? Qotillik. Qotillikka urinish. Voqealar har xil bo'lgan. Semni aytishicha, bu MTEC dasturi bilan bog'liq. Qotilliklar orasida qandaydir bog'liqlik bor. Agar bu rost bo'lsa, juda dahshat. Bu juda muhim narsa. Men bu voqeani nashr qila olsam, aybdorlarga qarshi ish qo'zg'atiladi. Gaplaring menga sassizadek tuyulyaptimi? Ha. Bilaman, Teo. Lekin men o'z ko'zlarim bilan dalillarni ko'rdim. U MTEC'da ishlagan, ma'lumotlari ishonchli. Ism, akkaunt, guvohliklar, unda hamma ma'lumot bor. Bu oliy darajadagi hukumat fitnasi degani. Hozir harakat qilmasak, bu ishlarga meni nima aloqam bor? Demoqchimanki, haligi aniq bilmayman. Xo'p, Angie, agar hammasi safsata bo'lib chiqsa-chi? O'sha odam bir aqli zaif kishi bo'lsa-chi? Men ham birinchi shunday deb o'yladim, Teo. Agar rost bo'lsa-chi? Nimalar deyapsan? Bu haqiqat bo'lib, ular sizni nishonga olsa-chi? Dush qabul qilib oling, o'zingizga keling, keyin gaplashamiz. Angie, to'xta, to'xta, Angie, iltimos, men bilan bunday qo'pol gaplashma. Kelishdikmi? Bugun seni ishdan haydashmadi-ku axir. Men haydaldim. Meni ishdan haydashdi. Psixiatr qabuliga borishga majbur qilishdi. Majbur qilishdi? Ha, majbur qilishdi. Posttravmatik sindromingiz kuchayib ketyapti. Men kasalmanmi? Xurujlaringiz, dahshatga tushishingiz. Shunaqa deyin. Ular voqeaning asl sababini bilmoqchi bo'lsa. Asl sababimi? Sizni tuzalishingizni istayman. Yana avvalgidek baxtli bo'lishingiz. Baxtli emasmizmi? Yo'q. Meni tanimayapsanmi? Kimman unda? Men yolg'izman. Siz kun bo'yichasiz. Ichkilikka ruju qo'ydingiz. Men kun bo'yichaman, ha? Pianist ekanman-da. Ha, Teo. Yo'qol ko'zimdan. O'chir ovozingni. Oh.
Oye, ha oğlum. Dadam bilan ajrashyapsizlar mı? Nimalar deyapsan oğlum? Kattalar ba'zida tortishib qoladi. Lekin baribir bir-birimizni yaxshi ko'ramiz. Uxla. Nega dadamni jahli chiqdi? Hozir dadangga oson emas. U qo'ldan kelgancha harakat qilyapti. Endi uxlashing kerak. Sharin tushlar ko'r. Kechir meni, Enji. Xafa qilmoqchi emasdim. Menga ishon, iltimos. Ishon menga. O'zingizga ishonasiz, Mateo? Yaxshi bo'ladi. Hammasi joyida. O'zingizni qo'lga oling. Yapman. Yo'q. Yordam bering. Norasidani tashlab keta olmaymiz. Qani ketdik. Ehtiyot bo'ling. To'xta. Nega uyg'onmading, Enji? Enji. Uyg'on, Enji. Enji. Meni qo'rqitma. Tursang-chi. Nima bo'ldi senga, Enji? Azizam, meni qo'rqitma. Yo'q. Meni tashlab ketma, Enji. Azizam, ko'zlaringni och. Nega kelding bu yerga? Qara ketdik. Hammasi joyida. Qani. O'g'lim. Qanday tushuntirsam ekan? Oying. Politsiyadamiz. Eshikni oching. Ovozingni chiqarma. Qo'rqma. Meni eshit. Zudlik bilan eshikni oching. Hammasi yaxshi bo'ladi. Jim o'tir. Joyingdan qimirlama. Ochmasangiz buzib kiraman. Xotiningiz qani? Joyingizdan jilmang. Qo'rqma. Bolani qo'yib yuboring. Qaytaraman, bolani qo'yib yuboring. Undan narroq turing. Hozirroq. Xotinini o'ldiribdi. Menga bering bolani. Buyrug'imni bajaring, bering bolani dedim. Qo'yib yuboring bolani.
siz qotillikda gumonlanib hibsga olindingiz. Sukut saqlashga haqingiz bor. Har bir so'zingiz sudda o'zingizga qarshi ishlatilishi mumkin. Men qotil emasman. Meni aybim yo'q. Men qotil emasman. Meni aybim yo'q. Men qotil emasman. Janob Abrams. Detektiv Uilyamsman. Nima bo'lganini ayta olasizmi? Janob Abrams. Bilmayman men. Hech narsani bilmayman. O'g'lim qani? Undan ko'rsatma olishyapti. Kimnidir chaqirasizmi? Uysi, hammasi yaxshi bo'ladi, qo'rqma. Xavotir olma, hammasi yaxshi bo'ladi, o'g'lim. Hammasi yaxshi bo'ladi. U qayerga ketyapti? Uni qayerga olib ketyapsiz? Janob Abrams, o'tiring. Buni men qilganim yo'q. Meni aybim yo'q. Qanday qilib men o'z xotinimni shu ahvolga solishim mumkin? Men uni qattiq sevardim. Iltimos, ishoning, unga azor berishni o'ylamasdim ham, ishoning. Angie meni hayotim edi. Gapim rost. Meni eshiting. Эй. Тоқта, нима қиляпсан? Ёрдам беринг. Ёрдам! Qolina. Jack. Dur o'rgingdan. Qo'llaringni ko'tar. Qimirlama. Qo'llaringni boshingni orqasiga qo'y. Joyingda tur. Qimirlama dedim. Lanat.
Taslim bo'l. E'lonlarda qidiruvga berish kerak. Barcha ko'cha va klinikalar nazoratga olinsin. Yaralangan bo'lsa tibbiy yordamga muhtoj. Shahardan chiqishiga taqiq qo'ying. Aqlga sig'maydigan ish. Теодор Абрамс, Солт Ривер Йонгын хавсызлиги хизмати қомондони ўринбосари. Кейптаун полиция маҳкамаси. Бугун эртилаб у оиласида зўраваликка қўл урганини ҳақда хабар келиб тушди. Тинтув ўтказилганида рафиқасининг мурдаси топилди. Тео асосан гумондор сифатида қўлга олинган, аммо 4 нафар ходимимизни ва яна 1 маҳбусни ўлдириб қочиб кетган. Уни ёнида қуроли бор. Бундан ташқари, фавқулодда вазиятларда қуролдан қандай фойдаланиш бўйича кўникмага эга. U 3 yil yong'in xavfsizligi akademiyasida tahsil olgan. Himoya mashqlari bo'yicha murabbiy sifatida faoliyat yuritadi. Shunisi bilan ham juda ham xavfli. U yuqori tajribaga ega. Tushunarlimi? Tezroq izlab topish kerak. O'tiraveringlar. General Short, kelasiz deb o'ylamagan. Qo'l qovushtirib o'tira olmadim. Mike Richards va Julian Cepe ustozlarim edi. Ular uchun keldim. Tushunishimcha jabrlanuvchi jurnalist bo'lgan, shundaymi? Ha, Cape Atlantic'da jurnalist edi. Tushunarli. Demak, bu mavzu nashrlarda uzoq va keskin munozaralarga sabab bo'ladi. Ular bilan masofani saqlash kerak. Bu ish juda chalkashdek ko'rinadi. Ko'proq vaqt kerak albatta. Xayrli kun, kapitan. Kecha kelibsiz, men bilmayam qolibman. Kechirasan, shoshgandim. Meni o'rnimga archiga qarab tur. Aksincha, biz uni himoyasiga muhtojmiz. Uni yangi qalligini ko'rganingizda edi. 50 ga borib qolgan Crawfordlik. Nima? Qalligimni qariga chiqaryapsanmi? Uni gaplariga ishonmang. Aytgancha, ishga qaytdingizmi? Yo'q. Men shunchaki Shef bilan uchrashishim kerak edi. Ko'rishguncha. Gaplaringni o'ylab gapiryapsanmi o'zi? Nima dedim? Meni qalligimni kampirga chiqarib qo'yding. Rahmat. Unaqa emas, to'xta. Teo? Nima bo'ldi senga? Avtohalokatga uchradim. Tobi. Bizni xol qoldir, iltimos. Xo'p. Qo'shnisi bugun ertalab qo'ng'iroq qildi. U 6:45 atrofida ayolni baqirgan ovozini eshitgan. Ikki xodimimiz belgilangan manzilga yuborilgan. Sud ekspertiza xulosasichi? Hali chiqmadi. Lekin u bo'g'ib o'ldirilgani aniq. Asfiksiya. Bu sizning fikringizmi? General ko'rinib turibdi, axir. Tergov olib borilyapti. Kichik xato ham navbatdagi qotillikka sabab bo'ladi. Bundan keyin ma'lumotni to'g'ridan-to'g'ri menga yetkazib turing. Nima bo'layotganini menga ochiq aytmayapsan. To'g'risini aytmasang, senga yordam bera olmayman. Ishonaver. Bilmaganing yaxshi. Bugun soat 10 lar atrofida Pretorius ko'chasidan qochgan qurollangan Nima dedi? Abrams qidirilmoqda. U bir nechta qotillikda, jumladan 4 nafar politsiyaning o'limida ayblanmoqda. Gumondor haqida biror ma'lumotga ega bo'lganlar, markaziy bo'linma yoki politsiya mahkamasiga xabar berishingizni so'raymiz. Nimadir bo'ldimi? To'xta. Nega qurol olib yuribsan, Teo? Men
Moses, javob berma, iltimos, to'xta. Nimalar bo'lyapti o'zi? Kimdir meni o'ldirmoqchi bo'ldi. Jinoyat qidiruv bo'limiga ular. Bu gaping bilan nima demoqchisan? Kim o'ldirmoqchi? Gapir, gapira qolsang-chi. O'zim ham bilmayman. Hey! Hey, nima qilyapsan bu yerda? Qoch. Buni hech kim bilmasligi kerak. NG'ga qo'ng'iroq qilaylik. NG endi yo'qmi o'zingiz? U o'ldi. Boshqa yo'lim yo'q edi. Nima qilishim kerak edi? Senga yordam beraman. Avval qurolingni menga ber. Yo'q. Iltimos, ber qurolingni. Men juda afsusdaman. Nimadir bo'ldi? Lanat. Moses, bardam bo'l, ushla. Qo'yib yuborma. Lanat. Bu yong'in xavfsizligi bo'limidagi faoliyati davomida post-traumatik sindrom xastaligiga chalingan. Jinoyatchini qidirish ishlari olib borilmoqda. Ma'lumotga ega bo'lganlar xabar berishingizni so'raymiz. Moses. Hey. Hey, Moses do'stim. Men shu yerdaman. Biroz sabr qil. Hammasi yaxshi bo'ladi. Hey. Hey. Sen kuchlisan. Bunga ishonaman. Meni tashlab ketma. Tez yordam yaqinlashib qoldi, eshityapsanmi? Bu ishni kim qilganini albatta topaman, Moses. Va'da beraman. Meni kechir.
Bu yerde mi hiç kim yok? Yok ha. Songi qo'ng'iroqlar. O'ldirdingmi? Kimsan? Gapir. Gapir ablah. Gapir. Ferndale ko'chasi, 141-uy. Ferndale ko'chasi. 141. Komandirning ahvoli og'ir, lekin yuragi urib turibdi. Bu qirg'indan boshqa narsa emas. Biz uni bugunoq tutishimiz shart. Eshitdingizmi? Teo Abrams 4 yillik faoliyatida 198 kishini qutqargan. Kapitan bo'lgach esa 25 kishini. Hamkasblari uni qahramon deb biladi. Bu gapingiz bilan nima demoqchisiz? Yong'inda 2 yaqin do'stini yo'qotganidan keyin 5 oy majburiy ta'tilda o'tirgan. Uni tergov hujjatlarida Teo bilan ayoli o'rtasida 2 marta janjal bo'lgani qayd etilgan. Qo'shnilarning so'zlariga qaraganda, so'nggi paytlarda u jizzaki bo'lib qolgan. Hammasi o'sha yong'indan keyin. Avval Teo juda vazmin bo'lgan. Ochiqroq gapirsangizchi. Post-travmatik sindrom. Ko'rinib turibdi-ku. Shuning uchun ham uni majburiy ta'tilga chiqarishgan. Rafiqasini qotilligiga ham shu sababdir balki. General, yong'in xavfsizligidagilarni ham bizga o'xshab dahshatli xayollar taqib qiladi. Buni nima aloqasi bor? Nega aloqasi bo'lmasin? Ular juda sabrli bo'lishi kerak. Chunki hamma ularga xuddi politsiyaga qaragandek umid ko'zlari bilan qaraydi. General, u orqali biz ko'p jumboqlarni yechimini topishimiz mumkin. Bu sindrom haqida gapirib berishimiz, ishonchli tizimni yo'lga qo'yishimiz kerak. Post-travmatik sindrom bilan kimni nima ishi bor? Odamlar politsiya ularni himoya qilishiga umid qiladi. Biz o'zimizni o'zimiz himoya qila olmayotganimiz ularni qiziqtirmaydi. Teo Abrams jabrlanuvchi emas, u qotil. Vassalom. Uni psixiatr kimligini aniqladim. U bilan gaplashamiz. Balki bizga qandaydir yordami tegar. Yaxshi, yaxshi, uchrashamiz. Avval matbuotga xabar bering. Teo Abrams telekanal va radio kanallarning bosh mavzusi bo'lishini istayman. Unga bog'liq har bir xabardan voqif bo'lish kerak. Matbuotda muzoro bo'lishni istamaganmidingiz? Fikrimdan qaytdim. Ferndale ko'chasi 141. Xodimlar uchun kirish. Kechirasiz, janob. Nima xizmat? Ha, shunchaki do'stim bilan uchrashgani kelgandim. Xavfsizlik maqsadida hamma mehmonlar tizimga kiritilishi shart. Marhamat. Kimni oldiga keldingiz? Kechirasiz. Go'shakni qo'ying-da. Kechirasiz, janob. Do'stingizni xonasiga eltib qo'yishlari uchun qo'ng'iroq qilishim kerak. Xavfsizlik talablari shunaqa. Xo'p. Go'shakni qo'ying. Xo'sh. Bir narsani bilib qo'ying. Agar menga nimadir bo'lsa, siz ham omon qolmaysiz. Tushundingizmi? Ha. Yaxshi. Endi esa meni qorovulning xonasiga olib boring. Hozir. Hozirroq. On 4 soat avval. Yaxshi. Qora BMW. La'nat. Tushunarli. Demak, bu yerda. Bu qayer?
İşçiler için kırış joyu. İşçiler için kırış joyu? Yolakta kameralar yaxşı. Ay yurtur ki. Juda şüpheli. Vaqt kodları mos tushmayapti. Yaxşı, mayli. Hozir ko'ramiz. So'nggi haftada 16 qavatda turganlarning ro'yxati kerak. Ro'yxatni bering. Bo'lmasa uni otib tashlayman. Yo'q, yo'q. Olib beraman albatta. Faqat ro'yxat qaydnomasiga borib kelishim kerak. 2 daqiqangiz bor, eshitdingizmi? 2 daqiqa. O'zingiz bilan kalitni ham olib keling, tushunarlimi? Boring, boring dedim. Xo'p. Doktor, sizga nisbatan hurmatim cheksiz. Davlat xizmatchilari uchun tinim bilmay xizmat ko'rsatishingiz tahsinga loyiq. Mehnatingizni juda qadrlaymiz. Lekin ba'zilar bunga ishonmaydi. Bunday ahvolga necha marta tushganimni bilasizmi? Men yaqin do'stlarimdan ayrildim. Muammo yordam kamligi, yaxshi ishlamaydigan tizim yoki tajribasiz ruhshunosda emas, muammo g'ururda. Kimam o'zining nozik tomonini ko'rsatishni xohlardi. Mana endi bizda Teo Abrams bor. Yana nechta odam uning g'ururi qurboni bo'lishi kerak. U shifokorga murojaat qilishi mumkin edi, to'g'rimi? Lekin xohlamadi. Shundaymi? Bu jarohat juda jiddiy holat. Siz g'ururni uyat va qo'rquv bilan adashtiryapsiz. Tushunyapman, vaziyat jiddiy, lekin baribir odamlar o'lyapti. Hech kim o'lishni istamaydi. Bizga Tauni topishga yordam bering. Mujozim haqida gapirib berishimni istayapsiz. Bu axloqsizlikdan tashqari qonunga ham zid. Sizni bemoringiz 15 kishining qotili bo'lsa-chi? Maxfiylik muhokama qilinmaydi. Kapitan, yaqinda o'zingiz qabulimda bo'lgan edingiz. Aytingchi, shaxsiy sirlaringizni begonalarga aytib berishim sizga yoqqan bo'larmidi? Bir narsani hisobga olsangiz, 15 kishini bugun Rene o'ldirgani yo'q. Kalitni bering. Sen. Lanat. Bo'ldi, bas, jim bo'ling. Hammasi joyida. Xavotirlanmang. Kiring dedim. Yo'q, iltimos. Yo'q. Kiring. Xo'p, kiraman. Sizga tegmayman. Hammasi joyida. Qo'rqmang, xo'pmi? Demak, Lanat. Bezovta qilmang. Kim? Kechirasiz.
Onun ismi nima? Samuel Isaacs. U oldin MTX'da ishlagan. Sizning hayotingiz xavf ostida ekanini u aytdi. Politsiya har ham Teptaunlik o't o'chiruvchi Teo Abramsni qidiryapti. U qotillikda ayblanmoqda. Avval u xotini, hurmatli jurnalist Anjela Abramsni, keyin esa 4 nafar politsiya xodimi va 9 ta o't o'chiruvchini o'ldirgan. Semni aytishicha, bu MTX dasturi bilan bog'liq. Qotilliklar orasida qandaydir bog'liqlik bor. Qayerda u? Qayerda? Noutbuk, qayerdasan? Qayerda? Kimsan? Ha? Seni kim yubordi? Ha? Xotinimni o'ldirib meni aybdor qilmoqchi bo'lgan senmi? MTX uchun ishlaysanmi? Bu aniq ablah. Bu ishni ortida kim turganini albatta topaman. Hammangiz javob berasiz. Hammangiz. Zinadan chiqing. Shovqin qilmang. Yo'ldan qoching, qoching. Men aybdor emasman. Buni men qilmadim. Aybni menga to'nkashyapti. Bunday deb o'ylamayman. Ammo rost gapirayotgan bo'lsangiz, qurolni tushiring. Keyin hammasini tushuntirib berasiz. Janob Abrams, iltimos. Bugun juda ko'p insonlar halok bo'ldi. Buni to'xtatishimiz mumkin. Tanlov o'z qo'lingizda. Teo. Uyingizda uchrashgandik. Sizga bir narsani aytmoqchiman. Turmush o'rtog'im men va qizimga qarata o'q uzgan. U bizni o'ldirmoqchi bo'lgan. Ammo u faqat bir insonni, o'zini o'ldirgan. Bilaman. Hozir u narigi dunyoda. Qilgan ishidan afsusda. U yaxshi inson edi, biroq qo'rquvlari qurboniga aylandi. Tayo, siz o'zingizni himoya qila olasiz. Unga ota kerak. Agar yana qochishga urinsangiz, boshqa imkon qolmaydi. O'g'lingizni taqdirichi. Teo, iltimos, uni yetim qoldirmang. Buni qandayligini yaxshi bilasiz. Teo,
iltimos qilaman. Bunday qilmang. Hammasi sizning qo'lingizda. Eshikni och. Qocha olmaysan. Eshikni och. Deo. Och eshikni. Qayerga qochsam ekan? La'nat. Yangi qurilma aniqlandi. Ochish. Kirish cheklangan. Parolni kiriting. Video qaydlarini qo'lga kirita olamizmi? Barcha kameralar ishdan chiqqan. Tizim nosozligi deyshyapti. Yaxshi bahona. Har qalay videolar ijtimoiy tarmoqqa chiqib ketmaydi. Ana u liftdagi jarohatlangan erkak biror narsa aytdimi? To'rtta qovurg'asi singan va oyog'idan jarohat olgan. Aytishcha, Abramsonga hujum qilgan. Bunisichi? O'lganiga 12 soat bo'lgan. Teo uni aybdor qilish ko'rinishayotganini aytdi. Demak, u bu yerda nimanidir qidirgan. Dalilni? Bu kimni ishi ekanligini aniqlash kerak. Shunda Abrams nima qidirganini bilamiz. Williamson. Uyga boring. Nima? Nega? Boya Abrams bilan bo'lgan vaziyatda siz o'zingizni va meni xavf ostiga qo'ydingiz. Butun e'tiboringizni ishga qaratish o'rniga o'z shaxsiy maqsadlaringiz bilan band bo'ldingiz. Sizni bu ishdan chetlatdim. General, bu bemanlik. Bu ishni fosh etish qo'limdan kelishiga ishonaman. Men ishonmayman. Sussex Industries.
Qo'rqmang, kapitan. Yordam bermoqchiman. Teo Abrams. Bir o'zi omon qolgan. Ota-onasining o'limida o'zini aybdor deb biladi. Yong'inda Karl va Dorothy Abrams halok bo'ldi. Ularning o'g'li omon qoldi. Bolalikdagi ruhiy jarohatga nisbatan chidamlilik aniqlangan. Qo'lingizni ko'ray. Tegma. Shart emas. Bo'yni o'zi menga yoqmas edi. G'ashimni keltirardi. Sensiz nima qilardim? Bir imkon topar edingiz. Siz albatta yo'l topasiz. Doimo shunday bo'lgan. Nima bu? Samuel Isaacs. Mehmonxonada o'lgan odam. Uni barmoq izlarini tekshirdim. Haqiqiy ko'rinmas odam. Topganim faqat shu ma'lumot bo'ldi. Menimcha siz haqingizdan noto'g'ri xulosa chiqarganman. O'tiring. Sussex Industries. Qayerda u? Ko'chadagi kameralarning biriga tushib qolgan. Ketyapman. Hammasi tezroq yakunlanishi kerak. Qanday bo'lmasin, ishni tezroq tugat.
Balkonik Markes, shunday paytda kelganingiz uchun rahmat. Minnatdorchilikka hali erta. Tashrifimning sababini bilmoqchiman. Unda gapni cho'zmayman. Prezident bevaqt vafot etganidan so'ng Xitoy vitse-prezidentni uni o'rniga nomzod qilib ko'rsatyapti. Uni sharqqa sodiqligi sir emas. Agar u hokimiyatga kelsa, ularni mintaqadagi harbiy qudrati kamida 10 yilga oshadi. Ammo bizda buni oldini olish imkoniyati bor. Siz Angoladagi muxolifatning eng kuchli yetakchisisiz. Sizga taklifim bor, polkovnik. Prezident bo'lishni istaysizmi? Afrika ittifoqi sammiti. MTEC tarixda ilk bor Liviyaga qurol yetkazib beradi. Men ismim Samuel Isaacs. Bu guvohlik MTECning Tovon nomli eksperimental dasturi va uning tashabbuskori Janubiy Afrika mudofaa vaziri bilan bog'liq tergovga tegishlidir. Bunday kuchga ega emassiz. Ega bo'lsam-chi? Birgalikda mintaqadagi nazoratni o'zimizga qaytarib olsak-chi? Qanday qilib? 1996-yilda menga bir guruh ko'ngillilarda psixoplazmatik dorilarning inson ruhiyatiga ta'sirini sinab ko'rish topshirilgan. Ular asosan harbiy erkaklar va ayollar edi. Ulardan tajriba quyonlari sifatida foydalanilgan. Dorilar posttravmatik sindromning kuchli holatlarini davolash kerak edi. Shok terapiyasi, majburlash va kognitiv manipulyatsiya kabi usullar dorilarning inson tanasiga ta'sirini aniqlash uchun mahalliy askarlarda muntazam ravishda qo'llanilgan. Ammo keyinroq dastur sindromni davolash uchun emas, balki uni boshqarish uchun yaratilganini bilib qoldim. Undan o'zi qilmagan jinoyatni indamay bo'yniga oladigan irodasiz askarlarni yaratishda foydalanilgan. Ularning xotirasi kuchli dorilar yordamida majburan tiklangan. Dastur MTEC o'quv mashg'ulot inshootlari joylashgan Afrika davlatlarida sinovdan o'tkazilgan. Aslida inshootlarda yashirin harbiy bazalar faoliyat yuritgan. Ularning asosiy vazifasi siyosiy qarashlari David Gordonning maqsadlariga mos kelmaydigan mintaqadagi nufuzli siyosatchilarni yo'q qilishdan iborat bo'lgan. Samuel Isaacsning soliq raqamini tekshirdik. U so'nggi bor 14 yil oldin rasman oylik olgan. 2004-yildan boshlab 2 yil davomida bizda mustaqil tadqiqotchi bo'lib ishlagan. Biz xodimlarimiz ma'lumotlarini puxta tekshiramiz. Tashkilot siyosati shunaqa. Marhamat. U maxsus kuchlarda xizmat qilgan ekan. Uni shuning uchun ishga yollaganmiz. Eng yaxshi tadqiqotchilarimizning hammasi harbiy tajribaga ega. Shu sabab ular boshqalardan ko'ra 10 barobar yaxshiroq ishlaydi. U hech qachon Abrams ismini tilga olganmi? Juda kam gap edi. Hech qachon savol bermagan. Biz ham so'ramaganmiz. 2006-yilda u g'oyib bo'ldi. Shundan beri u haqida hech narsa eshitmadik. Ma'lumotlarni ommaga tarqatishni boshlaganimda, MTEC ustidan tergov boshlangandi. Ba'zi xodimlar qochib ketdi. Ba'zilar esa qoralovchi tomonga guvohlikka o'tishdi. Men buni befoydaligini bilardim. Shu sabab tinchgina ishdan ketdim. Hozirgi kunda tirik qolgan yagona guvoh menman. Ammo menga yordam kerak bo'ldi. Dalillarni topishim zarur edi. Bunda menga Mikaela Morris yordam berdi. U ma'lumotlar qidiruv bo'yicha mutaxassis edi. U MTEC Afrika hukumatlarining eng yuqori darajalariga joylashib olganini aniqladi. David Gordon son-sanoqsiz siyosiy yetakchilarni o'ldirgan va Jeneva konvensiyalariga zid bo'lgan noqonuniy dasturidan foydalangan holda dorilar ta'sir ostida gumondorlarni aybdor qilgan. O'z-o'zidan savol tug'iladi. Bundan maqsad nima?
Yok, yok. Bugün meni rosa yugurtirding. Ammo kechqisi yok. Bu menga yoqyapti. Hozir hammasiga nuqta qo'yaman. Yok. Mashinani tayyorla. MTK'ga borishim kerak. Hammasi joyida. Hozir yordam beraman. İltimos. Azoblarimni yakunla. Deyo iltimos, meni o'ldir. O'ldir. Yok. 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 Hammasi yaxshi bo'ladi. Qiynalib ketdi. Hozir yordam beraman. O'ldir. Yok. Meni o'ldir. Yok. Yok. İltimos, meni o'ldir. O'ldir.
Torvede. Telefon yoniydi bo'lsin. O'zi senga qo'ng'iroq qiladi. Eshitdingizmi? Moses Twist tunda vafot etibdi. Ha, afsus. Kechagina shifokorlar uni tuzalayotganini aytishgan edi. Bugun ko'rgani bormoqchi edim. Demak, qarang. Bu shifoxonadagi uning xonasi yaqinidagi kamera. Qiziq tomoni bu yerda ham kameralar ishlamay qolgan. Ammo intensiv terapiya bo'limida qo'shimcha generator bo'lgani sabab kameralar o'chmagan. U yerga xodimlar va oila a'zolaridan boshqa hech kimga kirishga ruxsat berilmaydi. Jin ursin. Bu mehmonxona liftidagi erkakmi? Twistni o'ldirganmi? Bo'lishi mumkin. Marhamat, yana keling. Ochiq. Yopiq. Ha. Ro'yxatga olinmaganmi? Mayli, rahmat. Uni telefon raqami soxta. Manziligim. Hammasi soxta. Ha. Faqat bu erkakning kimligini hali aniqlamadik, to'g'rimi? Men unga ovoz bermoqchiman. Ana va Gordonga. Oqtanli bo'lsa ham menimcha yaxshi prezident bo'ladi. Rotterscope International. Erini o'limidan so'ng qanchadan keyin ishga qaytding? Atigi 3 haftadan so'ng. Yana maosh ham berilmadi. U o'z joniga qasd qilgani sabab sug'urta puli ham to'lanmadi. U seni hech narsasiz abgor holda qoldirdi. Detektivga pora berishga urinyapsiz. Sizni hibsga olishim kerak. Marhamat. Agar shunday yashashni davom ettirmoqchi bo'lsang. To'xtang. Алло. Бір нәрсені анықладым. Кеттік. Қызымны үйден алып, анықырағы мәктептен алып, үйге алып барышым керек. Майлы. Бұл шашым білен қоңғырақ қылымын. Қо. Internet qiziq narsada.
Yaxshi qidirsa hamma narsani topish mumkin. Masalan, tur videbni kim yaratganini, posttravmatik sindromga chalingan bemorlarga yordam berishi kerak bo'lgan dori. Zamonaviy psixoplazmatik vosita. Siz Avark Pharmaceuticalsda ishlagansiz. Ammo uni nomi tez orada o'zgargan. MTEK kompaniyasi sotib olgan. Keyin u Rotoscope International'ga aylangan. Va kompaniya mana bu dorini ishlab chiqargan. Ha? Siz Sankor jamg'armasini tashkil etishda ham yordam bergansiz. Rotoscope esa uni asosiy sarmoyador edi. Jamg'arma psixologik yordam ham taklif qilgan. Harbiy dengiz floti vakillariga, harbiylarga, politsiyachilarga va o't o'chiruvchilarga. Shunday qilib, hamma sizning qo'lingizda bo'lgan. To'g'ri gapiryapmanmi? Qaysi kompyuter? Sankor jamg'armasi. Menga mana bu dorini berdingiz. Ongimga ta'sir o'tkazdingiz. Uyimga xotinimni o'ldirish uchun odam yuborib, meni aybdor qildingiz. Ammo nega? Nega hech narsani eslay olmayapman? Buni sababini topdim. Hamma gap. Dori va gipnozingizda. Shu sabab hammasini unutganmiz. Siz bizni ishonchsiz guvohga aylantirdingiz. Ha. Samuel aynan shuni aniqlay olmagan. Ro'yxatda 400 nafar odam bor edi. O'ylaymanki, ular ham shu dorini qabul qilgan. Ha. Ular ham mendek gipnoz qilingan. O'zlari anglamagan holda David Gordonning maqsadlari yo'lida qurbon bo'lishgan. Mana shu haqiqiy tovon dasturi. To'g'rimi? Ha. Jamg'armani ta'sis bayonoti. David Gordon tomonidan aytilgan baland parvoz gaplar. Ammo bir narsani hech tushuna olmayapman. Angela 2 kun oldin bu voqeaga aralashib qoldi. Qachon meni dasturlashga ulgurdingiz? Avvalgi ko'riklar paytidami? Kerak bo'lganimda mendan foydalanmoqchi edingiz, to'g'rimi? Oldingizda 2 yo'l bor, doktor. Menga nima qilganingizni va buni sababini aytasiz. Yoki siz uchun hammasi ayanchli yakun topadi. Salom, bu detektiv Uilyamson. Iltimos xabar qoldiring. Mana bu gipnozdan keyingi holatni ishga tushiruvchi qurilma. U miyangizdagi elektr toklari bilan bog'liq. Va ularni boshqaradi. Tugmani bosishim bilan sizdagi dastur ishga tushadi. Bu nima deganingiz? Siz xotiningizni o'ldirishga dasturlashtirilgan edingiz, Teo. Nima? Aslida dasturga boshqa maqsad uchun tanlab olingan edingiz. Ammo xotiningiz ortiqcha narsalarga aralashishni boshladi. Chora ko'rishga majbur bo'ldik. Siz ongimga ta'sir o'tkazdingiz. Dastur shunda ishlaydi. Insonlar qurolga aylanadi. Teo, siz ham qurolsiz. Gipnoz yetarli emas edi. Shu sabab Trevidebni yaratdik. U bilan bemor buyruqlarni osonroq qabul qiladi.
quloq soling. Buyruq miyaning asosiy qismlariga murojaat qiladi. U miyadagi mavjud instinktlar bilan aloqaga kirishgan uchun faollashadi. Bunga qanday qarashingizdan qat'iy nazar, xotiningizni siz bo'g'ib o'ldirgansiz. Bu yerga esa siz o'zingizni aybdorlik hissidan xalos etish uchun najot izlab kelgansiz. Ammo sizga yordam bera olmayman. Buni bema'nilik dersiz. Insonlarni dasturlashtirish imkoniyati telbalik emas. Bu daholik va urushlarning kelajagidir. Azoblaringizdan foydalandim. Biroq bunga o'zingiz ruxsat berdingiz. O'zingizni munosib nomzodga aylantirdingiz. Aybsiz ekanligingizga dalil qidiryapsiz, lekin hech qachon topa olmaysiz. Bu esa dastur mukammal ekanligini ko'rsatadi. Agar Anjela maqolani chop etganida, bu mamlakatni vayron qilar edi. Oliy maqsad uchun harakat qildingiz. Bundan faxrlaning. Ishoning. Bu dastur butun dunyoni o'zgartirish uchun katta imkoniyat. Nega buni menga aytyapsiz? Qaror qabul qilish uchun 30 soniya vaqtingiz bor. Hozir eshitganlaringizni o'zingiz bilan qabringizga olib ketasiz yoki o'g'lingizni o'likxonadan topasiz. O'ldiraman seni. Unda o'yasli ham o'ladi. Bunga kafolat beraman. Bunday yakunni istamasligingiz aniq. Shuncha gapdan keyin seni qo'yib yuborishimga ishonasanmi? Abrams. Uni qo'yib yuboring. Abrams, qurolni tushiring. Otmang. Tiz cho'king va qurolni tushiring. Williamson, shoshmang. Janob Abrams, sizga qarshi fitna va yolg'on dalillar uyushtirganini aytgandingiz. Qulog'im sizni gapiring. Nima sababdan jim turibsiz? Bizga ishonavering. Men aybdorman. Men qildim. Yuring. Kechirasizlar. Rahmat. Nima bo'ldi? U nega bu yerga keldi? Menimcha, yordam so'rab kelgan. Terapiya. U o'zida emas edi. Mashinamni mahkamaga olib bor. Rahmat. Qanday buncha tez yetib keldingiz? Men ogohlantirish bo'lganida shu atrofda edim. Komissar mahkamaga qaytishimizni so'radi. Matbuot anjumanida Teoni qo'lga olinganini yoritib berishimizni istayapti. Siz chiqing. Yaxshi detektivsiz. Bunga loyiqsiz. Yoshsiz. Men ketaman. Qizing haqidagi gaplaring rost bo'lsa, ayni payt Uesli'ning hayoti men uchun muhimligini tushunishing kerak.
اون عیبی یک منه باله قنه او اسلی قنه بیاغو بلنشین بولمسن شاشمه اونو آل کلمن دیگن دین توخته های میره برید که نمدب جواب بیره من اقل لیسن نمدر اوی لپتا پسن دوخته مینه نمقل سنقل اغلم نقوی بیپار التماس او اسلی این عیبی یک التماس اونگه تیگمه آوازی نوچر منقلشنه بسقر اونو ازاق وقت یتم بولو بیروشتن قدقره من خاصر سنگی کسات قویم من خاچش که ارومه ایسم من کچرگو اسلی قرال اینه بیر تیز راق بول او اسلین اولارگی سین بیردیم نیگه اونده منگی گردم بیردین آخرگی مرد سوری یپ من اغلم قیرده خاضر پیشرانیدن در چوچپ قویم من امتک او امتک ده ماشینه چیک؟ تو، اونو کتکارشینگی یاردن بیارم من. بویش نبروزی اودلا یال میسن، جنلی قلمه. تو. آله کجون جنگی ایلنگیم من. M-Tech. Uyg'ot uni. Nega? Uyg'ot dedim. Janob Abrams. Taqdir bugun ikkimiz uchrashishimizni xohlabdi. O'g'lim qani? Yolg'iz bo'riga o'xshab uni qidirishni bas qilsang-chi? Hammasi sen o'ylayotgandek yakun topmasligi aniq. Sendakalarni ko'p ko'rdim. O'zingni vatanparvardek ko'rsatma. Haqiqat yuzaga chiqadi. Men haqimda hech narsa bilmaysan. Sen begunohlarni dardidan qurol sifatida foydalanasan. Shunday emasmi? Bu seni dardingdan ko'ra ancha murakkab ish. Aqling yetmaydi baribir. Seni rejangni bilaman. Afrikadagi hammani qirib tashlayapsan. Sababi menga qiziqmas. Menga o'g'limni qaytar. Laboratoriyaga olib bor.
Wesley qayerda? Tez orada ko'rishasizlar, janob Abrams. Nima kerak senga? Bir so'z bilan erkinlik. Xitoylik va amerikaliklar Afrikani eng qimmatli boyliklarini o'g'irlashdi. Iqtisodiyot demokratiyamizdan o'z manfaatlari yo'lida foydalanishmoqda. Bunga chek qo'yaman. Bizga tegishli narsalarni qaytarib olmoqchiman. Urush boshlamoqchimisan? Qon to'kilishini xohlaysanmi? Balki Afrika nihoyat birlashdi. Meni puxta rejam tufayli mustamlakachi kuchlarni yo'q qilishga urush kerak bo'lsa, urush bo'ladi. Afrikaliklar haqida g'amxo'rlik qilmay qo'ya qol. Sen faqat o'zingni o'ylaysan. Haqiqiy yuzingni ko'rsataver. Ishimizga biroz xalal berding, Tayo. Lekin keyin anchagina foydang tegdi. Xotiningni yo'q qilganing uchun rahmat. Endi rejamizga hech kim xalal bermaydi. Sendan minnatdormiz. Yordam bermoqchiman senga. Keyingi qadamni seni qo'llaring hal qiladi. Tayyormisiz, doktor? Wesley'ni tayyorlang. Yo'q. Unday qilmang, yo'q. Uni aybi yo'q. Yoki menga qo'yib berasizmi? Seni o'ldiraman. Tayyor bo'lganda chaqiring. Mendan qochib qutula olmaysan. O'ldiraman seni. Yo'q. İltimos, doktor, bunday qilmang. Yolvoraman. O'tinaman. Bunday qilmang, iltimos. Hozir. Hozir. So'qitib ketyapman. Yordam bering. Qo'yib yubor. Biror narsa deyishdan avval yaxshilab o'ylab ko'ring. O'g'lim qana? Wesley qayerda? Senga ishongandim. Qo'y var. Meni qotilga aylantirding. Endi faqat o'zingni ayt. Wesley qayerda? G'arbiy yo'lakda. 3-chi binoda. Yok.
Wesley! Wesley! Orqaroq tur o'g'lim! Wesley! Seni taptım. Seni taptım oğlum. Suiiste'mol qilishi haqidagi tafsilotlar barchani dahshatga soldi. Haqiqat doim g'alaba qozonadi. Hukumat vaziyatni barqarorlashtirishga urinayotgan bir paytda fitnalarga duchor bo'lganlar va ularning qurboniga aylangan son sanoqsiz insonlar xotirasini ham unutmasligimiz kerak. Rahmat. Mudofa vaziri David Gordon MTEK bilan bog'liq tergov doirasida terrorizm, bosqinchilik, qotillik va til biriktirishda ayblanishidan 2 soat oldin bu bayonotni bildirgan edi. Mazkur tergov butun dunyoni hayratga soldi. Ahvollaringiz yaxshimi? Sizni ozod qilishga harakat qilaman. Bunga bir necha kun ketadi. Bu odatiy ishlardan emas. Menga farqi yo'q. Umuman farqi yo'q. Siz jasur insonsiz, Teo. Sizdek kuchli insonlar hayotda juda kam uchraydi. Ammo o'zingizni jazolashingiz kerak emas. Siz aybdor emassiz. O'zingizni kechirishga urining. Buni o'zingiz qilishingiz kerak. Aks holda umri faqat afsuslardan iborat badjahl qariyaga aylanasiz. Farqi yo'q dedingiz.
O'g'lingizchi? Dadajon, uyga qachon qaytasiz? Tez orada. Va'da beraman. Xo'p. Hali qiladigan ishlarimiz ko'p. Salom. Ismim Teo Abrams.